Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah Ta'ala insanını yaratgan mahlukatları, mevcudatları içinde en aziz-i mükerrem kılgen. Allah Ta'ala insanını aziz kılgenliğine delillerden biri, bütün insanın etrafındaki derslerini insan için hizmetkar kılıp kılgen. Hemme derse insan için hizmet kılgen. Hususen, bugün biz suhbatlaşmakçı bo'layotgan mavzu nabotat olami. Nabotat olami inson hayotida qanchalar katta bir hajmdagi xizmatni qilishligi bugun ilm fanga, insoniyatga ma'lum. Ya'ni inson toza havoni, nafasini olib, uni qaytarib chiqargan vaqtda demak ilmiy tilda aytganda kislorodni olib, karbonat angidrid qilib, toza havoni olib, zaharlab qaytarib chiqarishi bor. Ana shu insondan chiqqan zaharli, zararli havoni o'ziga yutib, uni yana qaytadan toza pokiza kislorod qilib, pokiza havo qilib qaytarib chiqarib berishlik nabotat olamining zimmasiga yuklatilgan vazifalardan biri hisoblanadi. Subhanalloh. Alloh subhanahu va taolo atrofimizda son-sanoqsiz dov daraxtlarni, bu yashil olamni biz uchun ana shunday xizmatkor qildi. Bir qoida bor. Inson qilgan amaliga shu amalni jinsi ila mukofotlanadi yoki jazolanadi degan qoida bor. Masalan, inson bir jinoyat qiladigan bo'lsa, shu jinoyatni jazosi o'z jinsidan bo'ladi. Ya'ni nabotat olamiga shafqatsizlarcha muomalada munosabatda bo'linsa, Alloh subhanahu va taolo bu ne'matini tomonidan insonga kelayotgan manfaatlarni olib, ana shu tomondan jazolab qo'yish ham bor. Biz undan ogoh bo'lishimiz kerak. Mana yoz oylarida ko'ryapmiz, qurg'oqchilik, ba'zi bir mintaqalarimizda yog'ingarchilik yetarli bo'lmasdan, nabototlar yaxshi o'smasdan, chorva hayvonlarimizga ozuqalar yaxshi bo'lmasdan qancha chorva hayvonlar nobud bo'lishi yoki shunga o'xshagan holatlar bor. Bundan biz xulosa olib, tabiat bilan yaxshilik bilan muomala qilishga o'tishimiz kerak. Mana o'tgan kuzda Alloh taoloning izni bilan chang ko'tarildi. Butun yurtimiz bo'ylab chang ko'tarildi. Ana shu chang ko'tarilganda biz toza havoni qanchalar ulug' ne'mat ekanligini his qildik. Hamma bildi. Uylarimizni yopib berkitib olsak-da, insonlarni uylarini ichlarigacha chang kirib bordi. Nafas olish qiyinlashdi. Qancha odamlar kasal bo'ldi. Toza havoni qadri qimmati bizga bilindi. Go'yoki bu hodisalardan musulmon odam bir xulosa chiqarish kerak, ibrat olish kerakda. Go'yo Alloh taolo bizga, ey bandalarim, men berayotgan bu ne'matlar, ya xususan bu yashil olam sizlarga men xizmatkor qilib buni ne'mat qilib berdim. Buni qadrlanglar. Buni e'zozlanglar. Bunga chiroyli munosabatda bo'linglar. Aks holda bu tomondan sizlarga zarar yetib qolishi mumkin degan ma'noda Alloh taolo ogohlantirganga o'xshaydi. Ha, bundan xulosa qilish kerak, birodarlar. Bizning dinimiz tom ma'noda isloh dini, obodonlashtirishlikka undovchi pokiza din hisoblanadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir necha hadisi shariflarda insonlarni ekin ekishga, daraxt ekishga, ko'chat ekishga buyurganlar. Va mana shu ishni qilganlarga misli ko'rilmagan ajri savoblarni Rasululloh va'da qilganlar. Masalan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kim bir daraxt ekadigan bo'lsa, qiyomat kunigacha shu insonga sadaqa joriya bo'lib yoziladi dedilar. Imom Buxoriy rivoyatlari. Subhanalloh. Bir inson daraxt ekib qo'ysa, uni soyasida o'zi soyalansa,
meyvasidan o'zi atrofidagilar yeb manfaatlansalar. Shu ishni qilgan odamga qiyomat kunigacha to'xtovsiz savoblar va'da qilinsa ya. Subhanalloh. Mana shu hadis shariflar marhamat qilinganidan keyin musulmon ummati har zamonlar, har asrlar osha doim bog' qilishga, ko'kalamzorlashtirishga, daraxt ekishga, daraxtlarni parvarish qilishga, ularni ehtirom qilishga, e'zozlashlikka g'ayrat qilishgan. Bizni dono xalqimizda ham yaxshidan bog' qolar, yomondan dog' degan chiroyli maqollar bor. Ayni hadisi shariflarni mazmun mohiyatidan kelib chiqib aytilgan gaplar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sahobalaridan Sa'd radhiyallohu anhu kunlarning birida keldilar. Ya Allohning rasuli, onam bor edilar, o'tib ketib qoldilar. U kishini yaxshi ko'rardim. Onamga yaxshilik qilgim kelyapti. Biron bir yaxshilik qilishning yo'li bormi deb so'radilar. Shunda Uzot sallallohu alayhi vasallam sadaqa qil dedilar. E'tibor bering. Rasululloh sadaqa qil dedilar. Shu onda Sa'd radhiyallohu anhu turdilarda, "Ya Allohning rasuli, siz guvoh bo'ling. Madinadagi falon bog'im bor-ku. Ana shu bog'im Alloh uchun onam nomidan sadaqa dedilar." Shu kundan boshlab Sa'd radhiyallohu anhu ning bog'laridan insonmi, hayvonmi, qushmi, qumursqalarmi, nimadir joni bor Allohning xalqidan nimadir manfaatlansa, shundan hosil bo'lgan savob Sa'd radhiyallohu anhu ning marhuma onalarining ruhlariga boradigan bo'ldi. Bu hadislardan ilhomlanib, musulmon ummati asrlar osha doim bog' qilishga urinishdi. Shu bilan birga o'tgan otalarini, onalarini ruhlarini shod qilish, ularni qumsaganda, sog'inganda ruhlari shod bo'lsaydi degan umidvorlik ma'nosida ana shu ichidagi sog'inch o'tini bostirish, shundan bir xotirjamlik his qilish ma'nosida musulmon farzandlar otasini, onasini nomidan bog' ekib, aqalli bir daraxt ekib, demak, mana shunday yaxshi ishlarni qilishga urinib keldilar va kelmoqdalar. Birodarlar, tom ma'noda azizlar bilaylik, bizni dinimiz ana shunday ekin ekishga, daraxt ekishga, atrof muhitni toza saqlashga, bu Alloh taolo bizni atrofimizga yaratib qo'ygan nabotot va jamodat olamiga yumshoqlik bilan, yaxshilik bilan muomala qilishga buyurgan muborak din hisoblanadi. Yaqinda O'zbekiston musulmonlari idorasi ulamolar kengashining maxsus bayonnomasi e'lon qilindi. Bayonnomaning ham mazmun mohiyati xuddi shu. Ekin ekish kerak. Daraxtlarni sababsiz kesib, ularni payhon qilish, ekinzorlarni payhon qilish bu dinimizda qaytarilgan ish ekanligini odamlarga tushuntirish va bu ishlarni amalda bajarib insonlarga o'rnak bo'lishga targ'ib qiluvchi ma'nolar bayonnomada zikr qilindi. Bayonnoma o'zi aslida siz bilan biz uchun bir eslatma. Bundan xulosa olib hammamiz mana shu bahor mavsumi, hozir ayni damda ko'chat ekiladigan, ekin ekiladigan mavsum. Hozir mana shu onlarni, mana shu kunlarni, bu mavsumni g'aflatda o'tkazib qo'ymasdan ixlos bilan Allohdan savob umidida har birimiz qo'limizdan kelganicha yashil olamni demak yana ham chiroyli bir holatga kelishiga, yana yangi-yangi nihollar, ko'chatlar ekib, bunga o'z hissamizni qo'shishga harakat qilishimiz lozim bo'ladi va bu ayni savob ish hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo yaxshi ishlarda musobaqa qiladigan, qilgan amallardan Allohdan ajr kutadigan solih bandalardan, yaxshi xalqlardan bo'lishimizni hammamizga nasib muyassar aylasin.
Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.